to'g'irlashimiz kerak bo'lgan masalalardan bittasi o'g'il bolalarimizni doyalikka o'qitishlikni bas qilaylik birodarlar, endi to'xtataylik, endi bu sharmandachilikdir. Har qayerda izlasa ayollardan doyalar topiladi. Shuning uchun bu erkak kishining doya bo'lishi musulmonchilikka ko'p ham to'g'ri kelavermaydi. Erkak kishini erkak doktor ko'rish kerak, ayol kishini ayol doktor ko'rmog'i mening talabim emas bu. Bu shariatimizning talabi.